Millipay ilovasi orqali Rossiyadan turib O'zbekistondagi istalgan Humo, Uzcard yoki Visa kartalariga eng zo'r kurs bilan o'tkazma qilishingiz mumkin. Bundan tashqari ushbu ilova orqali barcha turdagi kommunal to'lovlar, mobil operatorlar, internet provayderlari hamda davlat xizmatlari uchun to'lovlarni tez va oson amalga oshirishingiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun ilova video qo'llanmalar bilan ta'minlangan. Operatorlarimiz esa kun-u-tun sizni eshitishga tayyor. Ilovani App Store yoki Play Marketdan hoziroq yuklab oling. Millipay, milliy kurs, milliy ishonch. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Markaziy bank tomonidan belgilangan xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 5-dekabr kuni uchun amal qiladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 50 so'mga ko'tarilib, 1 AQSh dollari 11963 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,196,323 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi esa 97 so'mga ko'tarilib, 1 yevro 13.970 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 yevro 1,397,066 so'mga teng bo'ldi. Rossiya rubl kursi esa 1,96 so'mga ko'tarilib, 1 Rossiya rubli 155 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 155.350 so'mga teng bo'ldi. Qozoq tangasi esa 0,27 so'mga ko'tarilib, 1 qozoq tangasi 23 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 qozoq tangasi 23.880 so'mga teng bo'ldi. Eslatib o'tamiz, har kunlik dollar, yevro, rubl hamda qozoq tanga kurslarini kuzatib borishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.